Bor mehrimiz shu vatan, shu xalq uchun. Anish yorosida boshqa hududlarda bo'lgani kabi Samarqand viloyatidagi aksiyada ham poytaxtlik va mahalliy shifokorlar uyma-uy yurib, aholi salomatligini mustahkamlash ishlarini olib borishmoqda. Muhimi aksiya doirasida temir, ayollar, yoshlar daftarlariga kiritilgan va jarrohlik amaliyotiga muhtoj fuqarolar uchun murakkab jarrohlik amaliyotlarining tashkil etilayotgani ehtiyojmand oilalar salomatligini tiklashga yaqindan yordam bermoqda. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, aksiya davomida viloyatning olis va chekka hududlari aholisini qamrab olishga asosiy e'tibor qaratilmoqda. Samarqand viloyatining Payariq tumani fuqarolari uchun o'tkazilgan tibbiy ko'riklar davomida malakali shifokorlar mahallalar kesimida uyma-uy yurib tibbiy ko'makka muhtoj, kasallikdan asorat qolgan bemorlarning xonadonlarida bo'lishdi. Tumanning Tohir Shayx mahallasi, Moyli tepa qishlog'ida yashovchi Yorloqob Toshbekov 2001-yilda qandli diabet kasalligiga chalingan. Shifokorlar u kishining xonadonida ham bo'lishib, kasallikni bosqichma-bosqich davolash yuzasidan zarur tavsiyalarni berishdi. Temir daftar ro'yxatiga kiritilgan Bunyod Xudoyorov tumanning G'allakor mahallasida yashaydi. U ayni paytda tuman tibbiyot birlashmasida davolanmoqda. Unga bundan 7-8 yil avval ikkala oyoq suyaklari sinish tashxisi qo'yilgan. Shifokorlar tomonidan u kishi yana bir bor tibbiy ko'rikdan o'tkazildi va rejali tarzda davolash choralari belgilandi. Suyak to'qimalarini minerallanishi, buzilishi hisobiga o'rnida tursa sinib ketaveradi suyak. Shuning uchun hozir biz o'sha mineral almashuvni konservativ davolab, keyin o'sha sinuvchanlik jarayonini kamaytirganimizdan keyin operatsiya qilib, hali singan joylarni joyiga qo'yib, to'g'rilab berishimiz mumkin bo'ladi. Oilamiz bilan ayolim ham ikkalamiz temir ro'yxatda turamiz. Shu prezidentimiz qancha nima imkoniyat yaratib beryapti bizga o'xshagan nogironlarga. Ming rahmat. Tumanning go'zal mahallasida yashovchi 71 yoshli Alibek Bahromovni ham ko'p yillardan buyon o'tqop tosh kasallik bezovta qilib kelardi. O'tkazilgan tibbiy ko'riklardan so'ng Alibek Bahromovda ham tuman markaziy shifoxonasida jarrohlik amaliyoti qo'llaniladigan bo'ldi. Avvalambor prezidentimizga minnatdorchilik bildiraman. Negaki, hozirgi sharoitlar ilgarigi sharoitlarga qaraganda nisbatan juda yaxshi. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, bugungi kunda Payariq tumanida 254 ming kishi istiqomat qiladi. Tibbiy ko'riklarda 4 ming nafardan ortiq fuqarolarning salomatligi tekshiruvdan o'tkazildi. Shuningdek, tibbiyot birlashmasida 42 ta yuqori texnologik operatsiyalar ham o'tkazildi. Hozirda biz Payariq tumanining aholisini to'liq xatlovini yakunlab 4 ta guruhga ajratib bo'ldik. Fuqarolarda respublika yo viloyat miqyosiga chiqmasa, tumanda o'zida barchasini bartaraf qilish uchun choralar ko'rilyapti. Mana respublikadan kelgan mutaxassislar ishtirokida har kuni 12 ta, 15 ta, mana hozirgi kunga qadar 40 dan ziyod operatsiyalar qilindi.